Assalomu alaykum aziz obunachilar. Mana o'tgangi videomizda mana bu kat yo'ldan ko'rsatdik, ya'ni bilasizlar, bu kat yo'lda yonish jarayonlari hamma yo'g'ini ko'rsatib o'tganmiz videomizda. Ko'rganlar bo'lsa, albatta, yana bu hozirgi mavzumiz bu to'g'risida. Biz hozir bilasizlar, qishloq sharoitida bu juda ham rivojlanyapti. Lekin rivojlanganini hisobiga svet ko'p uchadi hamma yoqda, bilasizlar, qishloqda svet ko'p uchadi. Shuni ham inobatga olib, ko'pchilik kommentariyasini o'qib, mana bunaqa apparatlar olib kelib qo'yganmiz. Svet o'chadimi, yonadimi, farqi yo'q mana. Bemalol svetni o'zidan, davlat tokidan ham zaryadga oladi, i plus mana ishlab turibdi. Hozir bu yerda lekin svet yo'q, o'chiq hozir. Mana Hoja akam shu yerda o'zimizni obunachimiz birinchi qo'l olib keladi. Mana bu narsalarni hozir bir boshdan tanishtirib o'tadi obunachilarimizga. Assalomu alaykum. Aha. Xo'p, bugun kun mavzusi, yil mavzusi bo'ladi. Albatta. Yoki sezon mavzusi desa ham bo'ladi. Invertorimiz akkumulyatordan 220 chiqarib beradi. Mana shu kat yo'lni to'la to'kis 4 soat, 5 soat. Endi talablarga qarab necha soat ishlash kerak bo'lsa, shuncha soatini ishlatib bera olamiz. O'shani talabini aytaverasizlar. Mana hozir ishlab turibdi. Hozir keling ko'rasiz. Hozir mana davlat toki yo'q. Tok o'chib qolgan mana. Ha, ko'rsatib turadi. Ha, ko'rsatib turadi. Mana davlat tokimiz yo'q. Mana lekin 220 chiqyapti mana akkumulyatordan xonadonga 220 chiqayotganini ko'rsatyapti mana. 25% yuklanish bor invertorda. Mana shu holatda hozir 2 soat yo'q. 2 soat, 4 soat ishlatib bera oladi bemalol. Bu hozir yarim, to'g'rimi? Ha, akkumulyatorimiz. Agar to'la bo'lsa-chi? To'la bo'lsa shu 4 soat, 6 soat ishlab beradi. 4 soatdan 6 soatga nagruzkaga qarab ishlayveradi, to'g'rimi? Nagruzkaga qarab da ishlayveradi bemalol. Hozir bu 220 chiqaryaptimi bunga hozir? Ha, 220 mana chiqarib berib turibdi. Ha, bu yoqda o'sha 220 ni ko'rsatyapti. Ko'rsatdi. Mana bu nima unda, mana busi? Bunisi kattaroqi. Mana bu yerda mana yozilgan, mana bu 1000 vatt, 1 kilovatli, 1000 vattli. Aha. Mana bunisi 2000 vattli, mana 12 volt, ya'niki 2000 vattni 12 voltdan bitta akkumulyatordan chiqarib bera oladi degani. Ha. Bundan kattalari ham bor, 5 kilovatligi bor, 10 kilovatligi bor. Xonadonlarga ham ulasa bo'ladi. Bemalol xonadonlarga. Masalan, konditsionerda bor, bir pechka, televizor, svet, pivet, oilaviy bemalol yoqsa ham bo'laveradi. Faqat bundan ko'paytirish kerakmi? Ha, akkumulyatorni baqvatroqni qo'yadi, soati ko'payish uchun. Ha, ularda ham ular ham bor sizda. Hamma narsamiz bor. Komplektatsiyada hamma narsa, xizmat ustanovkasi, bularni servis xizmati, o'sha garantiyasi. Garantiyasi 1 yil tekin xizmat ko'rsatib beriladi. Har qanaqa holat bo'lishiga qaramasdan sizlarga demoqchimanki, o'sha klientga hech qanaqa savol tug'ilmaydi. Har qanaqa holat bo'lsa ham olinadi, remont qilib beriladi yoki yangisi qo'yib berib ketiladi o'rniga. Ana azobunachilar. Hech qanaqa nima muammo qilinmaydi. Bu gapdan keyin o'zlaring bilishlaring mumkin, ishiga olib turgan, ya'ni sotib turgan narsasiga garantiyasini beryapti. Endi bu narsani ko'rsatishimiz sababini aytib o'tyapman. Bizda hozir mana hozir qishloq sharoitida svet o'chyapti uje. Hozir ham svet yo'q, mana hozir svet yo'q. Lekin mana buni qilib buni ham bitta joyga o'rnashtirib qo'ysa, как положено, уже mana bu kerak bo'lmay qoladi. Mana bu narsani qo'yganingizdan keyin. To'g'rimi? Shu yerdan ham yutiladi. Bu 50 dollarmi bu, 100 dollarmi bilmadim, lekin stabilizator buni ham ichida bor. Buni ichida hamma yo'q. Stabilizatori bor. Hozir davlat toki kelsa, bu akkumulyator zaryadga qilaveradi. И дополнительно buni o'zini ichidagi stabilizator tokni rostlab turib bunga chiqarib beraveradi. 220 qilib to'liq chiqarib beraveradi. Tok kam bo'lsa ham kam bo'lsa ham bo'ladi, ishlaveradi. Bemalol ishlab chiqaraveradi. Nima qilamiz aka narxini? Qanaqa qilib nima qilamiz endi? Hozir hamma narsa narxiga bog'liqda, любой joyda ko'rsatilgan narsasini birinchi o'rinda kommentariyaga yozadi, narxini ayt deb yozishadi. Narxini telefon qilishsa o'rtacha hisobda. Endi mana shu ikkalasini narxi hozirgi kunda 300 dollar atrofida chiqadi. 300 dollar komplekt. Sal oshig'i bilan, ha. Endi plus minusi bor. Plus minusi bor. Ichib beradigan joyi ham bor, xudo xolasa. Imkon qadar qilib beramiz. Shu kelyapti turgan birinchi mijozlarga bir qanaqadir bonus bonus qilib berasizmi? Birinchisiga dastavkasini tekin qilib beraman. Dastavkasini tekin, ustanovkasi qana bo'lar ekan buni? Ustanovkani o'zligi ham qolishadi. Ha, oddiy ekan. Bunga ikkita bog'liq qotiradi. Nima bo'lishi shart emas. Panada bo'lishi kerak. Panada bo'lsa bo'ldi. Ha, bundan serob sizda aka. Bundan kattalari ham bor. Bor, hammasidan bor. 100 tali, 150 tali, 200 tali akkumulyatorlar o'zimizni brendimiz asosida kelingan mana. Bu ham brend, bizning brendimiz ikkalasi ham. Ha, siz hozir birinchi qo'lmi yo siz ham magazindan sotib olib turibsiz? Yo, biz birinchi qo'limiz. O'zimiz olib kelganmiz, o'zimiz razvodga qilganmiz, hamma sxemalarini o'zimiz chizganmiz boshqa. Ha, demak, buni o'zingiz birinchi qo'l kelishi, demak, hali magazindan, u yoqdan, bu yoqdan sotib olinmagan. Mana aziz obunachilar, pechkamiz, ya'ni mana bu kat yo'limiz ishlash jarayonini ko'rdilaring, uje mana gradusni ko'tarishni boshladi.
Tök bor, tök yo'q emas, tök bor. 4 soat yoki ko'pi bilan 6 soatgacha yoqib beradi. Agar mana buni qo'shidoqon bo'lsangiz, mana bunaqa 2 kilovatlini qo'yidoqon bo'lsangiz, uyga ham ulab qo'yaverasiz. Bu ham aloq uyda ham qancha ko'p akkumulyatori bo'lsa, shuncha ko'proq zaryadga turaveradi. Eng o'rtacha, eng hamyonbobini hozir biz sizlarga ko'rsatib o'tdik. Shtobi katyolga birinchi o'rinda tok kerak bo'ladi. Bu svet o'chgandan keyin bu ham o'sha 1 tiyin bo'lib qoladi svet o'chgandan keyin. O'shaning uchun mana bu narsani o'tgangi videoda aytib o'tdik. Akamiz ko'rib aloqaga chiqdi. Mana birinchi qo'l nasos dislami, mana bu narsa dislami 220 ga ishlaydigan narsa. Mana buni qo'ysangiz, svet tumma o'ylamaysizlar akalar. Shuning uchun oladigan insonlar bo'lsa, mana komplekt holatda ham olishingiz mumkin, yoki addenni o'zingiz uyga qo'yaman, o'zimga o'zimda ehtiyojim uchun kerak deydiganlar bo'lsa, bunga ham xarid qilishingiz mumkin. Dastavkasini endi kelishilgan holatda, lekin birinchi chiqqan mijozga albatta dastavkasini tekin qilib beraman deyapti. To'g'rimi aka? To'g'ri. Pastda nomer qoldirib ketyapmiz. Aziz obunachilar, ana shu nomerlarga bemalol qo'ng'iroq qilsalaring bo'ladi. Biz sizlarga faqatgina yangi videorolikni ko'rsatishda davom etamiz. Sog' bo'linglar, aka. Aka, sizga ham kattakon rahmat. Sog' bo'lasiz. Sog' bo'ling.